O'rtoqlar, mana assalomu alaykum, obunachilar, Peshtaxta obunachilari. Bugun biz 12-yanvar, xudo xohlasa, mana savdolarimizni boshlab olganmiz. Shu paytga videolarimiz chiqib, bugun olishni boshlab, xudo xohlasa. Mana shu tog'aga mana Perm Murom disklarımizdan ketyapti 5 dona, keyin lagalarimiz ketyapti. Tog'a internetdan videomizni ko'rib, xudo xohlasa, 25-yil oxiri videolarimizni ko'rib ketdilar mana. Mana tog'a, qanday ekan sifatlari? Yaxshi, sifatlari zo'r, a'lo. Молодец, omadlaringni bersin mana. Yaxshi yaxshi materiallar bergan ekan. Shu videoga ko'rsatilgan narxni oldik, to'g'rimi? Oxirgi videoni ko'rib, aytilgan narxini, Shu videoga aytilgan narxni ha, olasiz. o'sha narxga oldik. Keyin Rahmat kelib sizlarga. o'zgartirish, eslatirish yo'q. Yo'q. Aytilganda hammasi qanday bo'lsa, o'shanda bo'lib turibdi. Odamlar kelaversinmi? Kelaversin, oila kelaveringlar, olinglar. Sifati yaxshi. Va qaysi qishloqqa ketyapti bu? Quchga ketyapti. Quchga ketayotgan ekan o'rtoqlar, mana nima ketayotganini aytib beramiz. Tog'a, sizga ham rahmat kelganingiz uchun kattakon. Rahmat. O'rtoqlar, Perm Murom disklarimizni 5 dona ketyapti o'rtoqlar. 350 mingdan chiqadi, 340 mingdan qilib berganmiz donasini o'rtoqlar. Murom disklarimiz cho'kkisi bu ham. Keyin politay qoqlaydigan 3,5 kilogramm ekanimizdan ketyapti o'rtoqlar. Buning donasi metri 7000 so'mdan qilib berganmiz. Metrini 120 metr qilib beramiz. Keyin mana bu laga qilishga olib ketdilar. 4ga 14 lik taxtadan 4 metrligidan 90 ming so'mdan qilib berganmiz donasini. Kuchuk qishloq mana shunda obod ishlayapti. Ikkinchi mashinaga kelyaptilar. Tog'ini ham obzor qilamiz. Ko'rasizlar, mana shu tashkil chorshanba. Mayli tog'a, sog' bo'ling. Rahmat. O'rtoqlar, mana 12-yanvar, xudo xohlasa, yana savollarga ketyapti o'rtoqlar. Rejalar ketyapti hammasidan. Mana shu aka ketyapti. Mana keyingi o'qishimizdan. Aka, qanday sifatlari? Ya, sifatga gap yo'q. Zo'r. Kelinglar, olinglar. Yo'qda odamlar kelaversin. Normal, чётко, hammasi joyiga. Ko'rdingizmi? Boshqa joylarni ko'rdingizmi? Ko'rdim, ko'rdim. Hamma joyda ko'rdim. Taxta yaxshi, toza, chiroyli taxta ekan, kelinglar. Garbil shifra matlab bitib ketyapti. Hammasini ishidan olib ketyapman. Aka, sizga ham kattakon rahmat kelganingizga. Sog' bo'ling. Sog' bo'linglar. Hozir aka. O'rtoqlar, mana Quchchi qishlog'i, bu Lenin qishlog'iga ketyapti. Lenin qishlog'iga ketyapti o'rtoqlar, mana 20 ta shifram bor ichiga o'rtoqlar. Ikkita shifra 54 mingga qilib berilgan donasi. Garbillarimiz o'rtoqlar 160 dona sotilgan, 3600 so'mga qilib berganmiz donasini. Internetga chiqib ketolmayman. Ideal garbillarimiz, keyin 14 lik 14 lik streplarimiz 125 ming chiqadi, 123 dan qilib berilgan donasi o'rtoqlar. Ideal quritilgan streplar o'rtoqlar, ingichkalashmaydi. Birinchi bergan zaklatim qaytarib berdimmi? Streplar o'rtoqlar. Keyin mana bu reykalarimiz o'rtoqlar, mana чисто to'pga to'ralgan ideal reykalarimiz o'rtoqlar, mana bir dona singani yo'q reykalarimiz 8000 so'mga qilib berganmiz metrini. Keyin 5 metrli balorimiz 3 dona 155 mingga qilib berganmiz. 10 lik taxtalarimiz 85 ming so'mga qilib berganmiz. Quchuk qishlog'iga ketyapti o'rtoqlar. Aka, kattakon rahmat, sog' bo'ling aka. O'rtoqlar, mana qarda olib borib tashlabdilar, sifatlarini ko'rasizlar. Mana bu tashkilot shaxslarimiz. Sifatlari zo'r. Sen bir ikki og'izlik gapirasizmi, Parda? Gapiring qani. Aka, yaxshi og'ayni, mana shu bir taxtalardan oldik, ma'qul keldi bizaga. Bo'ladi. Solib ko'rasiz. Manzil Qashqadaryo shaxslar chorshanba o'rtoq. 12 12-yanvar o'rtoqlar, mana Kitob tumaniga tovarlar ketyapti, xudo xohlasa o'rtoqlar, Kitob tumaniga ana shu ustova olib ketyaptilar o'rtoqlar, 30 dona streplar ketyapti. Uni ustovani o'zidan bir so'raymiz aka. Aka, bir gapirsangiz maylimi aka, fikringizni aytasiz aka. Ustobo, bir minut, ustobo. Qanday taxtalar sifatlari bu, ustobo? Fikringizni Yaxshi, aytavering. chiroyli taxta. Mana aytavering. Nima deymiz? Chiroyli taxta, yaxshi, oldik mana. Odamlar ko'rsinmi? Ha, kelaversin. Kitobdan kelyapsiz, ha? Arzonroq, ha. Siz ham aytavering qadroq. Ha, kelaversa hamma odamlar, mana o'zim jiyanim bo'ladi. Arzon narxga, boshqa joydan to'g' bo'lmaydi. Moshinlarni ham dastlabki qilib beradi. Ikkalama 7200 so'mdan qilib o'rtoqlar, mana shipriklarimizdan qilib berganmiz o'rtoqlar, mana. Xo'sh, nima ketganini hozir aytib beramiz. Ikkita moshin bo'ladi o'rtoqlar, xudo xohlasa, mana bu обычный strapelamizdan ketyapti o'rtoqlar. 30 dona 125 mingdan qilib berganmiz strapelarni, 10 turlik strapelar o'rtoqlar. Keyin mana bu чисто 3,5 4,5 reykalarimizdan o'rtoqlar. 324 metr qilib berganmiz. 7200 so'mdan qilib berganmiz metrni reykalarimiz o'rtoqlar. Ideal mana 324 metr. Keyin 6 metrli balonlarimizni 12 dona qilib berganmiz o'rtoqlar, 12 dona. Bularni narxi 200 ming so'mdan qilib berganmiz. 6 metrli balonlarimiz archilgan tayyor zo'rlari. Keyin 4 metr, 4,5 metrligidan ham 3 ta balon, 145 so'mdan, 5 metrligi 155 mingdan 3 dona qilib berganmiz o'rtoqlar. Yana 60 ta shipir, keyin yana 10 ta balon qilib berganmiz. Ozgina shipirni 53 52 mingdan, 4 metrli balonlarni 120 ming so'mdan qilib berganmiz o'rtoqlar. Kitob jarayoni qishloq Jayraxona qishlog'iga ketyapti o'rtoqlar. Ko'rasizlar, sifati zo'r. Manzil Qashqadaryo shahri Sabz. Joyidagi layk bosish, agar obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lishni esdan chiqmasin o'rtoqlar. Sifatlari zo'r, ko'rasizlar. Abdu sog' bo'ling. Moshina qilib ortib berganmiz, o'rtoq. Yuk. O'rtoqlar, mana toqqa despana despa olasiz, nonday qishloq, to'g'rimi? Despa. Aha. Ovoz yozadi. Xo'p. Nima deydi? Nima qilay buni? Ya og'ziga gapiraman, ovoz yozadi bu. Bosaymi? Ya bosganman man, ey. San so'rada endi. Qarang, mana despa olasiz, Fozil aka, mana nonday qishlog'iga ketadi, to'g'rimi? To'g'ri, ha. Nonday qishlog'iga ketadi. Qanday sifatlari yoqdimi sizga? Sifatli yaxshi, hozir shaharda aylanib keldik, narxi ham arzon, sifati yaxshi. Yigitlar muomalasi zo'r. Ana o'zlari otib beradi, Shag'laga rahmat. Bizlarga yoqdida xullas materiallar. Ko'rsatdim odamlar. Bemalol kelib savdo qilaveringlar, ishonchli, garantiya 100%. Va Fozil aka, sizga ham kattakon rahmat Bo'pti, degansiz. mayli. Ketabdi, yuk moshin bilan ketdi. Ko'rasizlar. Sifatlari zo'r. Yuklar ozroq sig'may qoldi, ertaga yana ortaveramiz, xudo xohlasa. O'rtoqlar, mana 12-yanvar displadan ketyapti. Firma original displadan 5 dona toqqa nonday qishlog'iga ketyapti, o'rtoqlar, mana. Originallaridan mana firma pechatlari bilan, o'rtoqlar. Displarimizdan ketyapti, 5 dona ketyapti. 5 dona firma original displarimiz, o'rtoqlar. 400 ming chiqar, 390 ming qilib berganmiz donasini. Sifatlari zo'r. Ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Mana kitobnikini ikkinchi disk ketyapti, mana 60 ta sheper, keyin 10 ta 4 metrli balalar sig'may qolgan edi. Balalar biz 20 ming qilib bergan donasi yo'g'on yo'g'on cho'tki balalar, o'rtoqlar. Mana sheperlar 52 ming azkalantilar, keyin rossiyskiy siliflar, tunkalar hammasini qilib berganmiz. Ana mayda chuyda hammasini mana shu akaga ketyapti. Aka, qanday sifatlari? Sifati yaxshi, narxlar yaxshi, bizga yoqdi. Mana oldik. Kitobdan keyin olib ketyapsiz, aka? Kitobdan keyin olib ketamiz, tavsiya qilib qolamiz. Aka, sizga ham rahmat qilganingiz uchun. To'g' bo'lmaydi. Ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, o'rtoqlar. Bo'pti, aka, rahmat, sog' bo'ling. Qog'ozga qarasa hech narsa qolmadi, aka. Bo'pti, sog' bo'ling. To'g'ri, ko'rasizlar, manzil Qashqadaryo, Shahrisabz, Chorshanba. Sifatlar zo'r. Layk bosish, obuna bo'ling, obuna bo'lish esdan chiqmasin. O'rtoqlar, mana tunkan tagi demovkalar ketyapti, chotkisini o'rtasidan bo'lib berganmiz. Чисто 14 demovkani o'rtasidan, o'rtoqlar. 80 ming so'mdan bo'lib 5 qilib beramiz. Ideal, ko'zi kam, bir dona singani yo'q demovkalarimiz, o'rtoqlar. 100% sotadi. Bunaqa qishloq ketyapti. Sifatlari zo'r. 80 ming so'mdan kesib 5 qilib beramiz. Mana 7 ga bunaqa чисто 2,5lik ideal.